Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, yana bir chiroyli temir qafaslarimiz tayyor bo'ldi. Bugun mana kabutar ishqibozlar uchun ikki xil ko'rinishdagi qafasimiz tayyor bo'lgan, temir qafasimiz. Ular bilan tanishtirib o'taman qisqacha. Ikkalasini ham mana tashqari tomonida vazishga qo'noqlari bor. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan va eshiklari, kirish eshiklari ham mana keng holatda bo'lgan, odam bemalol kirib chiqish uchun chiroyli tarzda bo'lgan. Qolaversa mana ichida chiqarmay boqish uchun o'pish xonamiz bor mana bu yerda. Demak, qafasimizning ichlari mana juda ham chiroyli holatda bo'lgan. Tashqariga chiqmaslik uchun zakas shunday bo'lgan va mana uyalari bor. Jami 16 ta gnezdosi bor. Va tepasida mana juftlash xonalari mavjud. Mana quruqqanlikli bu yer. Bu yerda parlash xonalari bor. Stiklavatlar joy-joyiga qo'yilgan. Qolaversa mana qafasimizning setkalari. Umuman mana tortsa ham uzilmaydi, juda ham chidamli va zanglamaydigan stam materiallarga ega bo'lgan. Baquvvat ishlangan. Qo'noqlari ham mana bemalol odam osilsa ham bo'laveradi. Keyingi qafasimiz mana xuddi shu yerda. Bu ham zakasga bo'lgan. Eshiklari ham keng holatda bo'lgan va ichida mana juftlash xonalari bor. Ikkiga ajratilgan o'rtasidan bo'lib, bu tomonda ham va bu tomonda ham. Uyani kengliklari 50 cm ichi, balandligi 30 cm keng holatda bo'lgan. Qo'noqlari, setkalari ham qalin setkalardan bo'lgan qafas. Bu qafasimizning narxi 1.800.000 so'mga zakasga tayyorladik. O'zlari olib ketishadi. Bunisi esa 2 million so'mga Namangan ichiga tashlab berishga o'zimiz zakas qilishgan. Manzilimiz Namangan viloyati 3 tuman Jidakapa qishlog'ida joylashgan. Murojaat uchun telefon nomerlarimiz 94lik kodi bilan 273 73 53. Kanalimizga obuna bo'ling. Eng sara yangiliklardan doimo bahramand bo'lib, birgalikda kuzatib boring deb qolamiz.